Tushda ishlarning tugashi. Ibn Sirinning aytishicha, har kim tushida dunyoviy ishlarning tugaganini va bir tartibga tushganini ko'rsa, holatining o'zgarishiga, ishlarning tugamaganini ko'rsa, ahvolining o'zgarishiga hamda umrining tugashi xavfi borligiga, yana bir zolimning undan o'ch olishiga dalildir. Tush ta'birlari bashorat emas, barcha narsani bilguvchi zot yagona Allohdir.